Qadrli adabiyot muxlislari, hozir e'tiboringizga Jahon adabiyoti turkumidan berilayotgan eshitishimizni havola etamiz. Unda Turkiya adibi Yashar Kemolning Xanjar nomli hikoyasini tinglaysiz. Hikoyani Boyir Xolmirzayev o'qiydi. Ko'kda jazirama oftob. Har qadam bosganida oyoqlari iligigacha qizib yotgan tuproqqa ko'miladi. Ust boshi changga botgan, bo'ynidan, yuzidan oqqan terlar changga qorishib loyga aylanadi. Boshiga bog'langan ro'molchaning bir uchini tishlari orasiga olib chaynab, qo'li bilan ikki yoniga ishoralar qilar, o'ziga o'zi gapirardi. To'rt tomonga tuproq to'zg'itib tez-tez yurib borarkan birdan to'xtadi. Og'zidagi ro'molcha uchini mahkam tishladi. Tupurmoqchi bo'ldi, lekin og'zi qurib, tili tanglayiga yopishgandi. "Men", dedi o'ziga o'zi. "Ko'rsatib qo'yaman unga. Men o'g'irlik qiladigan odammanmi? Bu ishda o'lim bor." Yana tez-tez yura boshladi. Oyoqlarini kuydirgan tuproqni sezmadi. Keyin nimagadir yo'l chetiga chiqib, dala tomon burildi. Qurigan ekin poyalari oyoqlari ostida chirsillaydi. Sal narida xirmon mashinasi guvillaydi. Ishchilarning g'alag'ovurlari eshitiladi. Yana tez-tez yura boshladi. Oyoqlarini kuydirgan tuproqni ham sezmadi. Keyin nimagadir yo'l chetiga chiqib, dala tomon burildi. Qurigan ekin poyalari oyoqlari ostida chirsillaydi. Sal narida xirmon mashinasi guvillaydi. Ishchilarning g'alag'ovurlari eshitiladi. Xirmon mashinasiga e'tibor ham bermasdan oldidan o'tib ketdi. Ko'zlari qisilgan, kichkina yuzi olqindiday bo'lib qorayib ketgandi. Peshonasidagi ajin izlariga ham loy to'lgan. Bir oyog'i qatqaloq yorig'iga tushib qayrildi. Qattiq og'ridi. Og'riq zo'ridan turgan joyida o'tirib qoldi. Tuproq etini qizigan temirday kuydirdi. Jaziramaning azobi, tuproqning qaynoqligi shaxt bilan o'rnidan turdi. Bir pas alanglab qoldi. Keyin yerdan bir tutam qurigan ekin poyasini olib chaynay boshladi. Chaynarkan og'zi qurib, yuzi burishdi. Tuflab tashladi. Keyin yana bir tutam oldi. Shunaqangi charchabdiki, ko'zi tinib ketaverdi. Sarosimaga tushdi. Nima bo'lyapti? Qayoqqa ketyapti? Shu zahoti esiga tushdi. "Benomus, olchoq", dedi zarda bilan. "Nima qilsam qilaman. Shuni bilki, bu ishda o'lim bor. Men o'g'irlik qiladigan odammanmi? Shuncha yildan beri chuqurovadaman. Ornomus bilan ter to'kdim." Keyin yana toldi. Oftob kuydirgandan kuydirdi. Shu kuni ro'paradagi yo'ldan o'tganlar dala o'rtasida oftob tig'ida tep-tekis yarqirab bir bo'yra kabi yastangan ovulda biroz oldinga egilib qimir etmay turgan odamni ko'rdilar. Uning ko'zlari yumilgan. Bir yong'oq daraxti ostida 3 yoshli, tishlari oppoq, kulib turgan bir bola. Bola shod xurramlik bilan onasining bo'yniga osiladi. Bola terlab pishgan, yuz ko'zidan ter oqadi. Bolaning ko'ylagi yirtilgan, negadir tinmay yig'laydi. Qari ona, sochlari oppoq. Belini ushlab turib, alla nimalar derdi. Onaning qo'llari qurishib ketgan. Tishini tishiga bosdi. "Benomus, senga ko'rsatib qo'yaman hali. Men o'g'irlik qilganmanmi? Yarim tunda Muharram og'aning paxtasini o'g'irlaganman. Shundaymi? Meni haydaysanmi ishdan?" Kun yurar shamoli asta-sekin esa boshladi. Bir qadam tashlab to'xtadi. So'ngra
tez-tez yura boshladi. Chang to'zon daladan yo'lga o'tdi. Oldinda birov ketyapti. Ko'z qiri bilan qaradi. Asta-sekin shom cho'kayotgani uchun oldinda ketayotganini tanay olmadi. Qadamlarini tezlatdi. Oldinda ketayotganga yetib olib, "Hey!" dedi. Nargi kishi qayrilib qaradi. "Ali, senmisan?" dedi sevinib. Ali to'xtadi. "Yaxshi ish qilmading, Husayn," dedi. Husayn, "Men," dedi, "unga qasddan qildim bu ishni. Ali esa, seni orqangdan nima qilsa qildi, aytmagan gapi qolmadi. O'g'ri," dedi, "benomus," dedi, "dala ishlarining obrusini bir tiyin qilgan shular bo'ladi," dedi. "O'g'li qayerdan bilay," dedi. "Shu ishni qilib raso bo'lmasligin kerak edi." Husayn, "So'kdimi?" deb Alining yoqasidan oldi. "Ali, qo'y var yoqamni, men unisini bilmayman," dedi. "Nimaga bilmaysan?" "Bilmayman." "So'kmadimi?" "Bilmayman." "Yana nima dedi?" "Bilmayman, bilmayman." "Men uning xotini bilan gaplashdim," dedi. "Shundaymi?" "Bilmayman, lekin u juda benomus odam." "Demak, 100 ta odamni ichida shunday dedi, ha?" "Olchoq u. Voy un." "Ala, butun chuqurovada undan o'tadigan uyatsiz odam yo'q. Boshliq emas, naq ishchilarning boshiga bitgan balo u. Sening bir qop paxtangni shuncha ishchilar ichida og'aga ko'rsatib, pastga urishi shartmidi? Hammaga yomonlik qiladi." Qolaversa, Husayn Alini qo'ldan tutib to'xtatdi. Qonga to'lgan ko'zlarini uning nigohlariga qadadi. "Gapir," dedi. "Xotini bilan shunaqa dedimi?" Ali kiftini uchirdi. "Bilmayman." Shu on Husaynning qo'lida xanjar yaraqladi. "Ayt! Bu xanjarni menga uradiganga!" Husayn Alini nafrat bilan itarib ortiga qaytdi. Yugurdi. Dalalardan, butazorlardan o'tib, nafasi tiqilib to'xtadi. Keyin yana yugurdi. Oyoqlari qontalash bo'ldi. Ayni damda oyning yuzini bir parcha bulut qopladi. Har bulut qoplaganida Husaynning yuragi seskanaverdi. Husayn qalin butazor qorong'usida yotib, qo'lidagi xanjarni otar, dir-dir titrar, bor kuchi bilan kerishardi. Oy mag'rib tog'lari ortiga botdi. Husaynning ko'zi qarshisidagi qop-qora tog'larda, ko'kdagi to'lin oyda. Oy hech botkis kelmasdi. Sal narida, xirmon boshida ishchilar xurak otib uxlashardi. Xirmonning o'ng tomonida boshliqning pashshaxonasi shabadada asta-asta silkinadi. Oy tog'lar ustida turib qoldi. Husayn xanjarining dastasini mahkam ushlab olgan. Husaynda bir qayg'u, bir titrash. Husayn turtinib-surtinib pashshaxona tomon borardi. Nafas ham olmas, ohista pashshaxona yoniga yotdi. Pashshaxona ichidagi odam mazza qilib xurrak otar, alahsirardi. Husayn pashshaxonaning qorong'u tarafiga cho'zilgan. Husaynning xanjar tutgan qo'li bilagi zirqiradi. Xuddi bilagi uzilib tushadiganday, yuragi gumburlayotganday. Husayn cho'chib ketdi. Narroqda soya g'imirladi. Husayn g'azab bilan xanjarni sharaqlatib tuproqqa otdi. Turtinib-surtinib qishloqqa qarab yugurdi. Siz Turkiya adibi Yashar Kemalning Xanjar nomli hikoyasini tingladingiz. Tarjimon Maryam Osiyo, uni Boyer Xolmirzayev o'qidi.